100% sifatiga garantiya usullarini hammasini chiroyli qilib, qisqaroq qilib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Eng qimmati necha pul o'zi kvadratda? Eng qimmati padakumli 2 qavatli oyna bo'ladigan bo'lsa, qancha qimmat yuradi bu? Hammasi pressga solinib, yig'iladi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hamda kanalimiz obunachilari. Mana bugun sizlarga bir akfalarni ishlab chiqarish jarayonini va akfa narxlarini tanishtirib o'tamiz. Mana ko'rib turibsizlar, mana bu akfalarimizdan tayyor yasalgan, mana bitgan holati, albatta zakasiga yasalar ekan. Ularimiz mana razmerlari hamma yo'g'i bir xilda. İşte sifatlari mana 100% sifatiga garantiya deyishyapti. Ko'rib turibsizlar, mana yasatmoqchi bo'lganlar, video davomida telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Ekranga ham iloji boricha chiqarib qo'yishga harakat qilamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib, yangi qurilish qilayotganlar bo'lsa, boshqa bo'lsa, deraza, eshik, deraza kerak bo'lsa, telefon nomerlariga aloqaga chiqib, gaplashib, dagovorni qilib olishinglar mumkin. Eng arzon narxlarda xudo xolasa qilishib beradi. Xudo xolasa sizlarga yoqadigan narxlarda qilishib beradi. Bularimiz faqat jigarrang ekan, hozir oqidan yo'q ekan. Shunisiga zakas bo'lgan ekan, faqat shunisidan tayyorlangan ekan. Agar videolarimiz yoqsa, ozginagina mehnatimizni qadrlasanglar, bitta like bosib turib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar juda ham xursand bo'lardik. Obuna bo'lishni bilmaganlarga ekranning o'ng tarafida qizil harfda ruschada podpisatsiya, o'zbekchada obuna so'zi bo'ladi. Shuni bir marta bosib, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysanglar, qo'yib borayotgan videolarimiz sizlarga birinchilardan bo'lib borib turadi va sizlar birinchilardan bo'lib ko'rib borish huquqiga muyassar bo'lasizlar. Qani bo'lmasam bir boshdan hozir ish joylarigacha kiramiz. Ish usullarini hammasini chiroyli qilib, qisqaroq qilib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Videomizda xato kamchiliklar uchun oldindan uzr. Qani bo'lmasa videoni mana. Mana ko'rib turibsizlar, hozir kvadratlarini ham yo'g'ini, hozir narxlarini so'rab o'tamiz. Unimiz uzoqroqdan mana ko'rsatib o'tsak. Mana. Juda ham chiroyli mana. Turishlar. Ularni aynagini ham o'zlar qo'yib berasizlar-a? Hamma yo'q. Tayyor. Aynagini ham o'zlar qo'yib, o'rnatib ham berishar ekan mana. Hozir mollarga qanaqa aynak qo'yiladi? Gulli, gulsiz. Hozir bunga aytmadimi qanaqa qo'yilishini? Yo'q, deyishyapti. Ular har xil aynaklardan bor ekan. Sizlar so'ragan turdagisidan. Gulli, gulsiz, oq, jigarrang, turi ko'p ekan aynak deyman mana. Qalin, 2 qavatli, 1 qavatli hammasidan bor ekan. Mana bu yerda mana yasalish jarayoni ketmoqda. Ko'rdingizlar? Ichkarida ular qirqilib, tayyorlanib, razmerlari solinib olib chiqiladi. Bu yerda qatirilib hamma yo'g'i tayyor holatga keladi mana. Ichkarini ham ko'rsatib o'tamiz. Ichkarida qirqiladi. Narxi chiqimiga qarab chiqadi. Masalan, mana shular kvadrati necha pul bo'ladi? Hozir mana ular mana xohdik pul. O'rnatilganmi? Ha. Bo'linishi kam bo'lgan. Bitta ramkapni o'rtadan bo'lib qo'ygan. Bu qo'rqoq chiqadi, 400 ming chiqadi. Endi bu hozir necha kvadrat? Mana shu turishi. Turishi masalan shu o'rtasidan bo'lingani bitta ramka qilingan bo'lsa, kvadrati 400 mingdan. 2 kvadrat chiqsa mana shu masalan 800 ming bo'ladi. Ha. 2 kvadrat chiqsa 800 ming bo'ladi. Mana shu aynalar ichida ya 800 ming. Ha, bo'ldi. Hamma yo'g'i ichida ekan mana. Aynada haliga rangli, gulli, pulli qo'ysa narxi oshadi. Unda ham oshadi. Uni tashqarida qolgan razmerlaringiz bor-ku, uni bo'linishi ko'proq bo'lgan. Ularning kvadrati 450 minggacha boradi. Eng qimmati necha pul o'zi kvadratda? Eng qimmati padakumli 2 qavatli aynak bo'ladigan bo'lsa, 600 minggacha boradi. 600 minggacha boradi.
Hozir bu jigarang bilan oqdi, anaqasi yo'q-a pulida, raznitsasi yo'q-a. Bor. Qaysi biri qimmatroq yuradi? Zalada qimmatroq. Ha, bunisi qimmatroqmi? Bu qancha qimmat yuradi bu? Bu yerda 40 lar ekan mana. Sinovlari hammasi 40 qilib tayyor bo'lgan holatlari. Telefon nomerlarini aytib o'tamiz. Qiziqqanlar bo'lsa, uyga bir akfa, deraza, eshik qo'ydirmoqchilar bo'lsa, aloqaga chiqishlar mumkin. Nomerni aytib olasiz endi. 33lik 308 4008. Telegram, Telegramlar ham bormi? Hamma yo'q bor ekan. Yana bormi nomerlar? Bir aloqada bo'lsa, 3-4 ta nomer bersiz, hali antenna chiqmay qoladi, boshqa bo'ladi, shunaqa paytlarda. Qo'shlarga telefon qilishar. İkinci nomerimiz 90li 541 1200. Shu nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlar mumkin. Sizlar xohlagan turdagi akfalarni xudo xolasa qo'ldan kelgancha yasab beradi. Sifatiga 100% garantiya. Xudo xolasa. Hammasi pressga solinib yig'iladi. Shunchaki yig'ilmaydi, pressga solinib. Hammasi pressga solinib qisib yig'iladi deyilyapti mana. Sifati zo'r xudo xolasa. Uyga borib o'lchab, ko'rib, dagovrini qilib. Yoqsa dagovr ma'qul kelsa, yasab berishadi. Oborib o'rnatib, hamma yo'g'i bilan tayyor qilib beriladi. Anaqa olasizlarmi, zakalat olasizlarmi oldindan? Bir 50% zakalat olasiz. 50% zakalat olinar ekan. Uyog'ini kelgan bitgani bitirib qo'yib bergandan keyin uyog'ini beriladi. Bu hozir akfa eshik deraza shunday bitdi, haligi ruchkalarida pulida narxi bo'ladi-ku. Sizlarda ham shuda endi. Ruchka zamokda firmanikini qo'yamiz. Firma. Yaxshisini. Yaxshisidan. Garantiyasi bor. Ularda garantiyasi bor ekan mana. Ruchkalari o'zgarishida ham bizcha pulida raznitsa qiladi. Shunisiga ham bir e'tibor berib qo'yasizlar. Qimmat bir xilgilar haligi shunmasdan qimmat ekan deysizda. Prosto zamovda qo'yib bera oladi, hamma ham qo'yib berib ketadi. Zo'r deb ketadi. Baribir endi prosto deb. Qo'ymayapmiz. Chunki bir yilga bormayapti-da, buni qilgan ishingiz bo'lmayapti degan gap kerakmas-da. Shuning uchun unaqa bo'lsa qilmay ham qo'yaveramiz to'g'risi. Yaxshisidan qo'yilayotgan zamovda. Shu zamov yaxshisidan bo'lsa, jicha puli ham qimmatroq yuradi. Bu xonamizda mana birinchi 40 razmerga keltirilib, mana bunaqa arsa deydim ekan, shunaqa narsalar qo'yilar ekan mana. Hammasiga qo'yilar ekan, bular razmerda 40 ilgan. Hammasi qo'yilar ekan. Aziz yurtdoshlar, mana eshitganingizdek, aynagi sal boshqacharoq bo'lsa, yo bo'lmasa 2 qavatli bo'lsa, puli shunga qarab o'zgarar ekan. Ammo material firmaniki. Firmaniki, dillerdan olamiz. Faqat kafe ishlatamiz. Alitex yana boshqa nimalar yo'q. Demak, yaroqliligi ham yaxshida bular bundan ko'ra. Kraskasi ham quyoshda unaqa o'ngib ketmaydi. O'ngimaydi. Mana yig'ilish jarayonlari ya. Materiallarni hamma yog'ini olib kelsa, kvadratni 50 ming so'mdan tayyorlab beramiz deyapti. Oborib o'rnatib ham beramiz deyapti. Materiallarini olib kelsa, hamma yog'ini. Usta haqqisi kvadrati 50 ming so'mdan bo'lar ekan. Ha. O'shanda bitta bloger bola keldi-da.
Obunachilar, kimning qo'lidan kelsa, ushalardi shuna qilib, akfa eshigingizga chiqarsanglar bo'ladi. Sizlardan hech nima pul sarflanmaydi jo'ntagilardan. Sizlar shu stanogini olsanglar, pulinglarga bo'ldi. O'rtacha 8 million hisoblasak, hamma stanogini, hamma nimalar ketish bo'yicha hammasi 8 million hisoblasak, shu 8 millionni stanogini olasiz. Klient topasiz. Klient sizga avans beradi. U avansga mana bunaqa material olib kelasiz. Eshik derazasini o'lchab, qasa berasiz. Ki obor berasiz. Qilgan mehnatingizga yana qo'shimcha pul to'laydi. Sizlardan shu vaqt ketadi xolos. Boshlanishiga shu 8 million pul ketadi stanogi uchun. Keyinchalik hamma yo'q, akfa eshik deraza bo'lib ketadi. Yog'och eshik derazalar tugaydi. Bu zamon talabi bu. Uylarda mana tadbirkorlikda buni ham bir ishlab chiqarishni. Yo'q, qilsanglar bo'ladi bemalol xudo xolasa. Bilmaganlarga mana telefon nomerlarga aloqaga chiqsanglar, shogird tushib, kelib o'rganib olishinglar mumkin. Kelib o'rganasizlar, yaxshi o'rgansanglar, bir oyda o'rganasizlarmi, ikki oyda o'rganasizlarmi, mustaqil ishni boshlab, o'zingizlarga puxta bo'lasizlar, mustaqil pul topasizlar va akfa eshik deraza orqasidan mustaqil topasizlar demoqchidim. Xudo xohlasa, kliyentlar yaxshi bo'lsa, daromad ham yaxshi bo'ladi. Rossiyaga chiqib, chetga chiqib, uydagilardan, ota-onadan uzoqda bo'lgandan ko'ra, shu hunarni o'rganib, hunarli kishi xor bo'lmas dedi-yu. Shuni o'rganib, ota-onalarning yonida shu ishni qilsanglar bo'ladi. O'zlari materialni olib kelgan satamiz deganlarga mana samarezigacha olib kelib bersanglar, kvadratni 50 so'mdan yasab berilarga borib, uyga qo'yib, o'rnatib ham berishar ekan. Ustaga haqiqat kvadrat 50 so'm ekan. Aziz do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Zakaz ko'pligidan endi ishi sifatli bo'lsa, zakaz ham ko'payadi, mana maqtashmasi. Ishi yaxshi ekan, shuning uchun zakaz ham ko'p mana. Shuncha derazalarni mana yo'lda taklab qo'yishdi, mana ko'rib turibsizlar. Ajoyib holatda mana ko'rib turibsizlar.